O'rtoqlar, sizlar bilan har doimgidek o'sha do'st Minecraft va bugungi videoda biz mana shunaqa kemali мир da выживание qilamiz. Hozir boshlaymiz. Hozir ekranni to'g'rilab olay. Hozir mana narsalarga bunday chiqib oldik. Mana endi narsalarni ham olib oldik sunduqdan. Bu yerga birinchi bo'lib mana buni bosib qo'yishimiz kerak. Va biz kema ham sotib olganmiz. Hozir ko'rsataman. Ha, yo'q, kema sotib olmabmiz. Hozir mana sotib olamiz kema. Mana kema. Va biz hozir sayohatga chiqib ketamiz. Ketdik. Dumma chalay dumma deb. O'zlari bolalar gap yo'qmi? Ha, men ikkinchi kanalim ham bor bolalar. Uni ссылка si kommentariyada bo'ladi. Hozir orol ko'rinyapti, qanaqadir. What is this? Hey bola, nima bu, nima gap? Nima gap? Ha, ikkinchi yonimda ukam ham borda, shuncha g'idi-bidi qilyapti. Salom. Tanigan bo'lsanglar, birinchi video shu bilan oluvdim, harom bilan. Hatto negirlar. Kim shu videoga like bosmasa, obuna Negr kelsin. U oddiy negr emas. Ko'm-ko'k negr bo'lsin. Men gaplariga e'tibor olib чмо. Bu вообще-то чмо dan bettar. Nima? O'zidan ketyapti bolalar bu. Mana shu Hozir buni o'ldirib olish kerak bolalar. Yo'q, bu qishloqlarni paydo qiladi. Yo'q, qishloqlar bilan qiziqarli. Mana shu yerdan to'g'ri yurib burilsangiz, bitta shaxta chiqadi. U yerda ashuncha izmurtlar va ashuncha Ko'ringlarmi bolalar bu? Qitmirda shu. Aytma, aytma deyman, qitmirlik qiladi. Qitmir bu. Endi qanaqa qilib kamonni olasiz? Tursang, galaktika taktika qilaman. Qayerda olsam bo'ladi kiygan. Ukam qayerdir ketyapti. Qitmirda endi bolalar. Qitmirlar bu videoni jo'natib qo'yamiz. Bularga rostdan neppa-nengil qitmir. Hozir ham qitmirlik qilib bir bola oladi deyapti yonimda. Bo'pti. Nima qilyapsiz? Ko'rsatingchi bizga. Endi kechgani qayerdan topsam bo'ladi? Endi ovozi zo'r ish bo'ladi. Jan ko'rsang, tog'in senga mana shu narsalar o'rgatadi. Shaxtaga boring. Ko'tingni qiz. Izmurut qaziysiz. Mana shuni yo'qotib yuboraymi? Izmurutga kamon olasizki, haligi kamonchi bo'lasiz. Mohir kamonchi. Nima, sunlik ochilmayapti? Keyin she'rlarda doston bo'lasiz. Bag bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Qani, qani? Bag bo'lib qoldi valla. Nimadir berdimi? Voy, qachishdi qaranglar. Kirka berdi, xudo shukur. Kirkani qayerdan olsam bo'ladi deb yurdim. Deylarmi, hayot sizlar. Sehrlangan. Yo'nmay. Qilicham bor, sehrlangan, sehrlanganlar. Bu dunyoda mendan omadli odam yo'q. Omadsiz, dunyodagi eng omadsiz odam deb tan oling o'zingizni. Balkim sen o'zing tan olarsan. Ya'ni dunyodagi eng omadlidan ham omadlidan ham omadliman. Ayting, obunachilarga ayting, haligi mana shu suhbatli videolar bo'lsinmi yoki oddiy zerikarlimi? Mana shunaqa deyapti. Qanaqa bo'lsin? Kommentariyaga yozib ketamiz. Qaytaring Qitmir shaxtani. Esimdan ham chiqib ketdi bu Qitmirni gaplaridan, bolalar. Ras, istasangiz chiqadi. Qayerda bo'lishi mumkin Qitmir? Birinchi. Mana ukam o'zi qidirib topib beryapti. Topolmasam mendan emas. O, buni qochishini qaranglar. Necha FPS? Bu ketishda topisham katta. Dunyodagi eng katta problema-ku. Nima, men qayoqqa qarayapman? Nimalar bo'lyapti? Nimaga kirib ketdi? Bu bacha nimadirlar qilishadi, bolalar. Telefonni qochishini qaranglar. Voy, bila. Nima shunaqa qatiydigan narsam bu? Uka, bu mod necha megabaytligini bilasanmi? Trillion megabayt. 101 megabayt. Hey, bolalar. Lekin sizlar shuni qildim-da, bolalar. Telefonni qachishini ko'ryapsizlar. Bu mana qatishni qaranglar. Yorvorayishin darajada qotyapti. Video tasvirga oldi. Ha, olyapsiz. Shaxtalarni istab ko'ringchi. Lekinchi bu sevgidan kuygancha bor. Ay, yo'q, men sevgiga tu. Ha, tupurib qo'ygan ekan. Lekin o'zini sevgan qiz bor. Sevgi yosh tanlab o'zidan katta. Yo'q, menga sevgi kerak emas. Ismini aytingchi. Mubina. Opamizmi? Boshqa edi. Bir bola aytdi, короче. Meni sevgan qizimning ismi? Mening sevgan qizim yo'q chunki. Ozimat aka, siz sevgan qizingiz ismi nima? Meniki yo'q, jiya. Ha, sizda ham bu. Adashmasam, Dilnoza. Qanday? To'rt. Ha, yo'q. O'sha bir bola bu aytasan-da bor ekan, bola. Oppoq yigit. Yo'q, sana opalaringni kim ahvolni qaranglar. Qoch, qoch O'zbekistonga. Adashmasam, Ozimat aka, adashmasam, million tonna. Nima bu ikki narsalar ichiga tushgan? Ha, bu zombini paydo qiladi. Tez o'ldiring. What? Yuguringiz, tezlashing. Ana bolasidan qochgan, mitirishgan. Shu mitirishga, qatishga deganlari bir neger. Hozir mana qo'limda cho'pak bor. Kuchli savol. Hammasi bitta vaqtda o'ldi uchala. Hozir soat nechi? Sizlar videoni haligi yaqinda ko'rayotgan bo'lsanglar, bugun ko'rayotgan bo'lsanglar, haligi bilib olasizlar yaqinda chiqqanini. Hozir soat 4:34, bolalar. Yana kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Bo'lmasam shu gap, tushinglarga ko'm-ko'k neger kirsin. Mana shuning gapi yoqmayaptimi, bolalar, sizlarga ham? Balki Ozmurod aqaning gapi yoqmayotgandir. Aqani. Aytchi. Mayli, esimdan chiqib qoldi. Nimadir deyapti menga. Olmos qilichni ham 5 olib qo'yaverasan. Toshkentlikmisiz aka? Xorazmlikman, nima deyapsan? Men Anjanlikman. Lekin ikkalamiz ham anjanlikmiz-da. Asaka tumanidanmiz. Xuy to'nyapti menga, bolalar. Kim asakalik bo'lsa, Like bosib obuna bo'lsin. Kim toshkentlik bo'lsa, kommentariy yozsin. To'ppa to'g'ri, bolalar. Agarda kim xorazmlik bo'lsa, videoni do'stlarga ulashsin. To'ppa to'g'ri. Zombi kelyapti orqamdan, крыса lar. Bittalab kelay degan. Agar Uy, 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 uy. Yo'q, o'lma, o'lma. Haromlar. Rossiyalik bo'lsanglar, videoni yozib olinglar. Ey, короче. Xayr, hamma bolalar, video tugadi. Telefonim Qism. portlab ketay deyapti. Ikkinchi qism 10 ta laykdan keyin mana bu qitmiray deyapti. Hammaga xayr.